Oh, yeah. Ha. Mana bu o'yinchog'im juda qimmatmi? Ha, qimmat. Oh, yeah. Mana bu ko'ylagim ham juda qimmatmi? Oye, mana bu miltig'im bilan ko'ylagim. O'g'lim. Qani tur, kel, o'yinchoqni qo'y. Pastda ozgina o'ynab turgan qopmi? Qani? Yo'q. O'g'lim, sen pastda biroz o'ynab turgan qopmi? Begonalar bilan gaplashmagin. O'zim chaqirmaginimcha chiqmagin, xo'pmi? Ha. O'zim o'rgilay. Qani yur, aka. Ketdik. Thank you.
o'g'lim, sen bu yerda nima qilyapsan? Men senga o'zim chaqirmagunimcha chiqmagin demaganmidim? Nega chiqding? Oyi, qornim ochib ketdi. Qarang, xo'xon. Bolajon, qornim ochibdi. Choy ichdim. Biz esa bir choy qo'yib qo'yaylik, a? Qani? Amaki, siz yaxshi odamsiz. Nima uchun? Chunki siz bizningga kelganingizda oyim menga kechgacha o'ynashga ruxsat beradilar. Ha? Ha? Ho'p, ho'p, ho'p. Olib boraman. Ho'p. Ho'p.